aholining munosib turmush sharoitida yashashlari uchun amalga oshirilayotgan ishlar tahlili bilan dasturimizni davom ettiramiz sariosiyo tuman Donaif, hokimi abduqodir donayev viloyat hokimi ulug'bek qosimovning 18 -20. fevral kuni tumanga tashrifi chog'ida berilgan topshiriq ijrosi bajarilishini ya'ni aholini sifatli va arzon oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida tumandagi dehqon bozorida tashkil etilgan arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari holati aholini oziq ovqat mahsulotlari bilan kafolatli ta'minlash narx navo barqarorligi va savdo rastalari holatini o'rgandi sariosiyo tuman hokimi abduqodir donayev mas'ullar bilan birgalikda aholini sifatli va arzon oziq ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash maqsadida tumandagi oziq ovqat dehqon bozorida tashkil etilgan arzonlashtirilgan savdo yarmarkalari holati narx navo barqarorligi savdo rastalari holatini o'rgandi o'rganish jarayonida bozor hududidagi noqonuniy qurilishlarni bartaraf etish bo'yicha topshiriq berdi hamda sotuvchilar bilan suhbatlashib ularning muammo va takliflarini tingladi va mas'ullarga bozorda savdo sotiq bilan shug'ullanib kelayotgan tadbirkorlarga barcha imkoniyatlar yaratib berish zarur ekanligini ta'kidlab o'tdi shuningdek bozordagi mavjud oziq ovqat zaxirasi bilan ta'minlanganlik holati ko'zdan kechirilib aholiga sifatli oziq ovqat mahsulotlarini yetkazib berish bo'yicha tavsiyalar berildi va ko'chalarda savdo qilayotgan sotuvchilarga bozor ichkarisidagi rastalardan joy ajratilganligi bozor hududini tartibga keltirilganligi avtoturargoh holatini ko'zdan kechirdi va aholiga qulay sharoit yaratish narxlarning asossiz oshirilishiga yo'l qo'ymaslik noqonuniy qurilishlarni bartaraf etish hududda obodonlashtirish ishlarini olib borish bo'yicha mas'ullarga topshiriq berdi abror amrahimov xolmat ne'matullayev zamin onlayn axborot tahliliy dasturi uchun ishonch